Maktablarda dərslər 45 dəqiqədən emas, 30 dəqiqədən ötkəzilişi mümkün. Bu haqda Sanitariya Epidemiologik Asayişdəlik Agentliyi direktoru Orin Basarı Bahram Almatov matbuat anjumanı vaqtida ma'lum qildi, deb xabar bermoqda Qalampir uz muxbiri. Darslar davomiyligini 30 daqiqaga o'tkazishni tavsiya qilyapmiz. Bundan tashqari maktablarda o'quv vaqti 8:00 dan 15:00 gacha davom etishi, bir sinf o'quvchilari boshqasi bilan muloqot qilmasligi, aralashib ketmasligiga e'tibor qaratish kerak bo'ladi. Maktabda ommaviy tadbirlar o'tkazish mumkin emas. Oshxonalar ishlashiga yo'l qo'yilmaydi. Bino hududiga begonalar kirishi taqiqlanadi. 2 yashar qizning o'limiga sababchi bo'lgan sobiq ichki ishlar boshqarmasi xodimi qo'lga olindi. Kecha 24-avgust kuni Toshkent shahar ichki ishlar boshqarmasi sobiq xodimi 36 yoshli Tohir Xo'ja A Cobalt rusumli avtomobilida piyodalarning tartibga solinmagan o'tish joyidan onasi bilan o'tayotgan yosh bolani urib yuborgandi. Natijada qizaloq shifoxonada vafot etgani xabar qilingandi. Joriy yilning 24-avgust kuni Toshkent shahar ichki ishlar boshqarmasi va ommaviy axborot vositalari orqali yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi sobiq xodimi mast holatda Yunusobod tumanida ona bolani avtomashinada urib, yo'l transport hodisasi sodir qilganligi to'g'risida axborot berilgan edi. Mazkur holat yuzasidan 2020-yilning 24-avgust kuni TAG nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 1-qismi transport vositalari harakati yoki ulardan foydalanish xavfsizligi qoidalarini buzish yoki ulardan foydalanish xavfsizligi qoidalarini buzish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan bo'lib, voyaga yetmagan piyoda 2 yoshli TCH shifoxonada ko'rsatilgan tibbiy muolajalarga qaramasdan vafot etgani bois jinoyat ishi jinoyat kodeksining 266-moddasi 2-qismi odam o'limiga sabab bo'lgan transport vositalari harakati yoki ulardan foydalanish xavfsizligi qoidalarini buzishga qayta malakalangan. Hozirda haydovchi TA jinoyat ishida gumon qilinuvchi tariqasida jalb qilinib, protsessual tartibda ushlangan. O'zbek san'ati og'ir judolikka uchradi. O'zbek milliy akademik drama teatri aktrisasi, O'zbekiston xalq artisti Dilbar Ikromova bugun 25-avgust kuni 73 yoshida vafot etdi. Bu haqda qalampir.uz manbasi xabar bermoqda. Aktrisa bir oydan buyon koronavirus pnevmoniya xastaligidan davolanayotgan edi. Dilbar Ikromova teatr sahnasida ko'plab esda qolarli rollar ijro etdi. Birgina Kelinlar qo'zg'aloni spektaklidagi roli uni san'at sohasida shuhrat qozonishiga katta xizmat qildi. Dilbar Ikromova 1947-yilning 17-iyul kuni Toshkent viloyati Bekobod shahrida tavallud topgan. 1970-yilda sobiq teatr va rassomchilik institutini tamomlagan. 1996-yilda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, 2001-yilda O'zbekiston xalq artisti unvonlari bilan, qolaversa 2014-yilda Mehnat shuhrati ordeni bilan taqdirlangan. Qalampir.uz tahririyati a'zolari aktrisaning yaqinlari va oila a'zolariga hamdardlik bildiradi. Oliy sud avtomobillarning orqa oynalariga parda o'rnatish masalasiga nuqta qo'ydi. O'zbekistonda avtomobillarning orqa eshik oynasiga parda taqib yurish masalasi ko'pdan beri bahslarga sabab bo'lib kelayotgandi. Turli darajadagi sudlarning parda masalasida ijobiy qaroriga qaramay, Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi xodimlari yo'llarda haydovchilarni parda uchun jarimaga tortishdan to'xtamayapti. Oxir oqibat parda masalasi eng yuqori sud instansiyasiga yetib bordi. Bugun 25-avgust kuni Oliy sudda yengil avtomobillarning orqa oynalariga parda taqib yurishiga oid ishni ko'rib chiqib, o'z qarori bilan parda taqib yurish mumkinligini tasdiqladi.
Avtomobillarning orqa eshik oynasiga parda taqib yurish masalasi hozirgacha Oliy sudning o'zi rasmiy xabar berganicha yo'q. Ammo bu xabar ijtimoiy tarmoqlarda tarqalib ulgurdi. Oliy sudning mazkur qaroriga Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Rasul Kusherbayev munosabat bildirdi. U oynaga parda taqish taqiqlanmaganligi yana bir bor isbotlanganini aytib o'tgan. Jamoatchilikni, haydovchilarni bu kichik xushxabar bilan tabriklayman degan Kusherbayev. Ma'lumot uchun yo'l harakat xavfsizligi inspektorlari va haydovchilar o'rtasida tortishuvlarga sabab bo'layotgan avtomobillarning orqa yon oynasiga parda taqish masalasi Oliy sudda tashkil etilgan ishchi guruh o'rganib chiqishi aytilgandi. Bu haqda Ichki ishlar vazirligi yo'l harakat xavfsizligi bosh boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari polkovnik Erali Bozorov jurnalistlar bilan bo'lib o'tgan ochiq muloqotda ta'kidlab o'tgandi. Ortiqxo'jayevning o'rinbosari Yashnobod hokimi bo'ldi. Bugun 25 avgust kuni xalq deputatlari Yashnobod tumani kengashining yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda tashkiliy masala ko'rildi. Yig'ilish yakuniga ko'ra Toshkent shahar hokimining o'rinbosari Rahmonqulov Baxtiyor Tuganbayevich Yashnobod tumanining hokimi etib tayinlandi. Baxtiyor Rahmonqulov 1976-yilda Toshkent viloyatida tug'ilgan. 1997-yilda Samarqand Oliy harbiy avtomobil qo'shinlari muhandislik bilim yurtining qo'mondonlik taktik avtomobil qo'shinlari mutaxassisligi bo'yicha va 2008-yilda Rossiya Federatsiyasi Favqulodda vaziyatlar vazirligi fuqaro muhofazasi qo'mondonlik shtab tezkor taktik boshqaruvi sohasi mutaxassisligini tamomlagan. 2018-yildan bugunga qadar Toshkent shahar hokimi o'rinbosari, uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish bosh boshqarmasi boshlig'i lavozimida ishlagan. Ma'lumot uchun Yashnobod tumanini 2018-yil iyul oyidan beri boshqarib kelgan Hojiakbar Kamoliddinovich Tillashayxov 24 avgust kuni lavozimidan olingandi. Shavkat Mirziyoyev Moskva davlat xalqaro munosabatlar instituti rektorini Do'stlik ordeni bilan mukofotladi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Tarkunov Anatoliy Vasilyevichni O'zbekiston Respublikasining Do'stlik ordeni bilan mukofotlash to'g'risidagi farmonni imzoladi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmoni O'zbekiston Respublikasi va Rossiya Federatsiyasi o'rtasidagi strategik sheriklik munosabatlarini mustahkamlash, gumanitar sohadagi ko'p yillik samarali hamkorlikni hamda akademik va ilmiy ta'lim almashinuvlar bo'yicha uzoq muddatli dasturlarni amalga oshirishni qo'llab-quvvatlashdagi shaxsiy hissasi, shuningdek, xalqaro munosabatlar va iqtisodiyot sohasidagi yuqori malakali mutaxassislarni tayyorlashdagi bevosita ishtiroki uchun Rossiya Federatsiyasi Tashqi ishlar vazirligining Moskva davlat xalqaro munosabatlar instituti rektori Tarkunov Anatoliy Vasilyevich O'zbekiston Respublikasining Do'stlik ordeni bilan mukofotlansin. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev.